Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Ko'rib turganinglar yangi o'rik sorti Karaleva deb nomlanadi. Bu kech kuzda pishadi. Sentyabr oyidan o'tib, oktyabrga yaqinlashib pishadi. Mana ko'rib turganinglardek, hali g'ora bo'yicha turibdi. Endi bu o'rikni qanday qilib ulab bu natijaga yetkazib berishdi? Xohlasanglar, keyingi videolarda o'rgatamiz. Mana shuni meva qiladi. Ulangandan keyin o'sha yilda o'zida meva qilishni boshlaydi o'rigimiz. Mana ko'rib turganingizdek, har bitta shoxda o'zida 20 kilogrammgacha o'rik qilishi mumkin. Mana o'zi yosh niholcha bu o'rik.